Hamiga salom, bu aziz, bugun navbatdagi darsimiz, bugun darsimizning mavzusi tasodifiy miqdorlarning sonli xarakteristikalari. Deya boshladik. Birinchi bo'lib biz bosh to'plam haqida gaplashamiz. Bosh to'plam bu tasodifiy miqdorning barcha qiymatlari. Mana bizda qanaqadir statistika berilgan bo'lsa, mana shu statistikani jadvalni hamma qiymatlarni, hamma oy uchun bo'lgan hamma miqdorlarni oladigan bo'lsa, bizda bosh to'plam hisoblanadi. Mana misol qilib, mana quyidagicha jadval berilgan bo'lishi mumkin. Tasavvur qilaylik, qaysidir tumanda, rayonda maktab bor deylik. Maktabda demak 3-sinf o'quvchilari bor, qaysidir tumanda 5-sinf, 9-chi va 11-sinf o'quvchilari bo'yicha statistika berilgan bo'lsa. Demak, bularning miqdori qancha? 3-sinfda 5000 ta o'quvchilar bor, 5-sinfda o'qiydigan 2000 ta, 9-sinfda 7000 ta va 11-sinfda o'qiydigan 3000 ta demak, o'quvchilar bor bo'lsa, mana shu to'plamni hammasini oladigan bo'lsak, bizda bosh to'plam olingan bo'ladi. Agar masalan, mana shu bosh to'plamdan ma'lum bir qismini, masalan, 3-sinfda o'qiydigan 1000 ta o'quvchilarni, 5-sinfda o'qiydigan 20 ta o'quvchilarni, 9-sinfda o'qiydigan 100 ta o'quvchilar va hokazolar oladigan bo'lsak, bizda tanlanma hisoblanadi. Tanlanma har doim bosh to'plamdan olinadi. Tushunarliga, demak, bosh to'plamdan biz tanlanmani tanlab olamiz va bosh to'plamdagi, demak, tasodifiy miqdorlar soni har doim tanlanmadagi tasodifiy miqdorlardan ko'p bo'ladi yoki teng bo'lishi mumkin. Masalan, mana shuni butunlaycha tanlab olsak ham bo'ladi, lekin hech qachon tanlanma bosh to'plamdan katta bo'lishi mumkin emas. Eslab qolinglar. Mana bizda quyidagi uchta jadvalda 3 xil tanlanma berilgan. Masalan, deylik, mana birinchi maktabda 3-sinfda o'qiydiganlar nechta? 50 ta, 5-sinfda o'qiydiganlar 20 ta va hokazo, hokazo. Deylik, mana ikkinchi maktabda umuman deylik 5-sinfda o'qiydigan o'quvchilar yo'q ekan. Mana bu ham tanlanma hisoblanadi, ya'ni bosh to'plamdan biz ma'lum bir qismini tanlab olgan hisoblanamiz. Yana bizda reprezentativ tanlanma degan tushuncha bor. Bu nima degani? Reprezentativ tanlanma bu tasodifiy miqdorning bosh to'plamdagi kabi hamda qiymatlar chastotasi nisbatasi ham bosh to'plamdagi kabi bo'lishi mumkin. Masalan, qaraylik. Agar bosh to'plamda biz hamma tasodifiy miqdorlarni olsak, mana biz nechta tasodifiy miqdor bor? 4 ta tasodifiy miqdor bor, to'g'rimi? 1, 2, 3, 4 ta tasodifiy miqdor bor. 3-sinf, 5-sinf, 9-sinf, 11-sinf. Masalan, hammasini oladigan bo'lsak, hamda nisbiy chastotalari chastotalarning nisbati ham bir-biriga o'xshash, bir xil bo'ladigan bo'lsa, nisbati bir xil bo'ladigan bo'lsa, unda bizda reprezentativ to'plam hosil bo'ladi. Masalan, 3-sinfda o'qiydiganlar 5000 ta bo'ladigan bo'lsa, biz hammasidan 100 barobar kam oladigan bo'lsak, deylik, masalan, 3-sinfdagilardan 500 ta oldik, 5-sinflardan 200 ta oldik, 9-sinflardan 700 ta va 11-sinflardan 300 ta, ya'ni hammasini ko'rsam, nisbati bir xil bo'ladigan bo'lsa, mana mana shunaqa to'plam bizda reprezentativ tanlanma deyiladi. Mana mana shu tanlanma reprezentativ tanlanma deyiladi. Mana misol qilib hozir ko'rib chiqamiz. Mana shu 3 ta jadvaldan bizda qaysi biri reprezentativ jadval hisoblanadi? Mana birinchi jadvalga qaraymiz. Demak, tasodifiy miqdorlar hammasini oldik. Bosh to'plamda qanaqa bo'lsa, bosh to'plam kabi, demak, bizani tasodifiy miqdorlarimiz bir xil. 3 bor, 5-sinf, 9-chi, 11-chi. Demak, hozircha tasodifiy miqdor bo'yicha bu reprezentativ hisoblanadi. Ana endi miqdorlarning nisbatiga qaraymiz. Miqdorlarning nisbati, demak, 100 barobar kam olinayotgan ekanda, mana 100 barobar kam olinayapti. 50, 20, 70 va 30. Demak, miqdorlar bo'yicha ham bu reprezentativ hisoblanadi. Demak, birinchi jadvalimiz reprezentativ tanlama hisoblanadi. Endi ikkinchi jadvalga qaraymiz. Ikkinchi jadval qaraymiz. 3-sinf bor, 9-sinf bor, 11-sinf bor. Lekin mana biz aytdikki, biz hamma tasodifiy miqdorlarni olishimiz kerak, lekin bizda bu yerda 5 yo'q, to'g'rimi? 5-sinflar olinmagan. Shuning uchun bu birinchi, demak, ko'rsatkich bo'yicha reprezentativ tanlama hisoblanmaydi. O'shaning uchun bu jadval umuman reprezentativ tanlama hisoblanmaydi. Ikkalovi mos kelish kerak. Agar bittasi hech bo'lmasa mos kelmasa, demak, u reprezentativ tanlama hisoblanmaydi. Keyingi jadvalga qaraymiz. Keyingi jadvalimizda, demak, 3-sinf, 5-chi, 9-chi, 11-sinf bor. Demak, tasodifiy miqdorlar bo'yicha bu reprezentativ hisoblanadi. Ana endi miqdorlar nisbatiga qaraymiz. Demak, 50 ta olmadami? 100 ga bo'lingan. Demak, hammasi 100 ga bo'lingan bo'lishi kerak. 5-sinf qaraymiz. Demak, 5-sinf qaraydigan bo'lsak, 2000 ta edi-ku boshida, to'g'rimi? 2000 ta edi. Lekin mana hozir 100 ga bo'lganimizda 50 hosil bo'ldi. Hozir buni 100 ga bo'lsak, 20 hosil bo'ladi. Lekin bizda 60 ta berilgan. Shuning uchun miqdorlar nisbati bo'yicha bu reprezentativ tanlama hisoblanadi. Shuning uchun faqat 3 ta jadvaldan birinchi jadvalimizgina reprezentativ tanlama hisoblanadi.
tushunarliga eslab qolamiz. Endi qarayli, mana shu hamma mana shu to'plamlarni-chi, biz to'plamlarni ba'zan bitta ma'lum bir son bilan tasvirlashimiz mumkin. Tasodifiy miqdorlar qiymatlarini bitta son bilan tasvirlash mumkin. Bu markaziy tendensiyaning o'lchovi deyiladi. Va mana shu markaziy tendensiyaning o'lchoviga biz uchta tushunchalarimiz bor. Bu moda, mediana, o'rta qiymat. Demak, moda bu nima? Moda bu tasodifiy miqdorning eng ko'p takrorlanadigan, eng chasta tasqatda katta bo'lgan qiymati. Masalan, bizda quyidagi tanlama berilgan bo'lsa, tanlamamiz ichida 8, 9, 2, 4, 8, 6 va 3 sonlari bor bo'lsa. Demak, ushbu modamizni ushbu tanlama uchun moda nechiga teng? Moda demak bizga aytdi, eng ko'p takrorlanadigan son. Eng ko'p bizda necha takrorlanadi? 8 takrorlanadi, to'g'rimi? 2 marta takrorlanadi. Qolgan sonlarimiz 1 marta takrorlanadi. Shuning uchun modasi MO bilan kichkina indeksida O harfi bilan belgilaymiz, modasi 8 ga teng. Tushunarliga? Agar deylik, masalan, 2 emasda 6 bo'ladigan bo'lsa, unda mana shu tanlama modasi nechiga teng bo'ladi? Unda modasi demak 8 2 marta qaytarilmoqda. 8 ham 2 marta va 6 ham 2 marta qaytdi. Demak, 8 va 6 ga teng bo'ladi. Ikkita modamiz bo'ladi, agar shunaqa tanlama bo'ladigan bo'lsa. Ikkalasi, masalan, eng ko'p takrorlanadi. 8 ham 2 marta qaytarildi, 6 ham 2 marta qaytdi. Demak, ikkita modamiz mavjud bo'ladi. Agar deylik, bizda hamma sonlar faqat 1 marta takrorlangan bo'lsa, va mana ketib oladigan bo'lsa, ko'rib turibmiz-ku, mana hammasi bir xil qaytariladi. Unda nima? Unda mana shu tanlamani modasi necha hisoblanadi? Unda bu tanlamani modasi yo'q hisoblanadi. Tushunarlimi? Demak, hammasi hamma sonlar faqat bir marta takrorlanib kelyapti yoki hamma sonlar faqat 2 marta takrorlanib kelyapti yoki hamma sonlar faqat 3 marta takrorlansa, demak, ushbu tanlamamizda moda bo'lmaydi. Eslab qolinglar, moda demak eng ko'p takrorlanadigan chastota, eng chastotasi katta qiymatga aytiladi. Keyingi tushunchamiz bu mediana. Bu medianani topish uchun biz mana shu tanlamani oldin o'sib boruvchi tanlama qiymatlar ko'rinishida yozamiz-da va mana shu o'sib boradigan tanlamamizni teng 2 ga bo'luvchi son mana shu mediana hisoblanadi. Deylik, mana bizda quyidagi tanlama berilgan bo'lsin: 8, 2, 0, minus 5, minus 5, 4, 8. Birinchi navbatda medianani topish uchun tanlamamizni o'sib boruvchi tartibda joylashtiramiz. Demak, eng kichkina sonlar chap tarafda, katta sonlar o'ng tarafda. Eng kichkina sonimiz minus 5 ga teng. Minus 5 dan keyingi katta son, demak, 0 ga teng. To'g'rimi? 0 dan keyin 2 keladi. 2 dan keyin 4. 4 dan keyin 5. 5 dan keyin 1-8 va undan keyin mana 2-8 yozamiz. Birinchi navbatda, demak, o'sish tartibida yozib olamiz. O'sish tartibida yozgandan keyin ana endi sonlarga qaraymiz. Hammasi bo'lib nechta son qatnashyapti bizda? 1-ta, 2-ta, 3-ta, 4-ta, 5-ta, 6-ta, 7-ta. Agar to'q son bo'ladigan, mana ko'rib turibmiz, to'q sonlar qatnashgan bizning tanlamimizda. Agar to'q son qatnashadigan bo'lsa, uni o'rtasidagi son, ya'ni mana chap tarafdan ham 3-ta son bor, o'ng tarafdan ham 3-ta son bor, to'g'ri? Mana chap tarafida 3-ta son bor, o'ng tarafida 3-ta son bor. Mana shu tanlamamizni qoq o'rtasiga bo'luvchi son bizani medianamiz hisoblanadi. Demak, hozir bu yerda medianamiz 4 ga teng, to'g'rimi? Mana medianamiz 4 ga teng bo'yapti. Agarda masalan, tanlamamizda juft sonli bo'lsa-chi, masalan, deylik, bizning tanlamamiz hozir 5, 8 emas-da, mana yana oxirida deylik, yana bitta 5 soni bor deb tasavvur qilaylik. Yana bitta 5 soni bor. Unda biz qanaqa qilib yozamiz? Bu tanlamamizni biz quyidagicha yozamiz. Demak, yana xuddi boyidagi o'sib boruvchi tartibda yozamiz. Lekin mana 5 dan keyin bizda yana bitta 5 bor ekan. Demak, buni ham yozamiz. Keyin yana mana 2-ta 8imiz bor. Agar masalan juft sonlar bo'ladigan bo'lsa tanlamamizda. Buni ko'rib turibmiz, hammasi bo'lib 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta son qatnashyapti. Unda demak 2 ga bo'lamiz-da, mana 2 ga bo'lganimizda demak, bizda chap tarafda 4 ta son va o'ng tarafda 4 ta son hosil bo'ldi, to'g'rimi? Mana shu o'rtadagi sonlarni olamiz-da va mana shu o'rtadagi sonlarni o'rta arifmetikini olamiz. Biz bilamiz, istagan 2 ta sonni o'rta arifmetikini topish uchun biz mana shu sonlarning yig'indisini 2 ga bo'lishimiz kerak. 2 ga bo'lsak, bizda o'rta arifmetik hosil bo'ladi. Demak, 9 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 4,5 hosil bo'ladi. Demak, agar tanlamamiz juft sonli juft sonlardan tashkil topgan bo'lsa, ya'ni juft son emas, ya'ni ularning miqdori, ularning nechtaligi agar juft son bo'ladigan bo'lsa, ularning medianasi o'rtadagi 2 ta sonlarning o'rta arifmetikiga teng bo'ladi.
tushunarligi, agar toq miqdordagi sonli qatnashgan bo'lsa, ularni medianasi qoq o'rtada joylashgan son hisoblanadi. Lekin eslab qolinglar, oldin ularni o'sib boruvchi tartibda joylashtirishingiz kerak bo'ladi. Tushunarligi, endi keyingi tushunchamizga o'tamiz. Bu o'rtacha qiymat. O'rtacha qiymat yoki o'rta arifmetik deyiladi. Biz hozirgina ko'rib o'tdik. Lekin masalan, tanlamamizda birinchi son bo'ladigan bir qancha son qatnashgan bo'lsa, ularning o'rtacha qiymatini topish uchun biz bilamiz, o'rta arifmetikda ham arifmetik progressiyada ham ko'rdik. Masalan, n ta sonni, n ta hadni o'rta arifmetikaga, demak, har bitta hadlarni qo'shib chiqamiz-da x n gacha qo'shamiz-da va mana shu nechta son bo'ladigan bo'lsa, o'shancha songa bo'lamiz. Mana shu o'rta arifmetik deyiladi. Deylik, mana bizda tanlamamiz 4, 6, 0 va 10 sonlardan iborat bo'ladigan bo'lsa, ularni o'rta qiymati, ya'ni o'rta arifmetikaga, demak, har bitta sondan qo'shib chiqamiz, yig'indisini olamiz-da va o'shalarni nechtaligiga bo'lamiz. Nechta sonlar bor bizda tanlamamizda? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta. Demak, 4 ga bo'lamiz. Demak, hozir bizda o'rta arifmetikimiz 5 ga teng bo'ldi. Demak, mana shu tanlama uchun o'rta qiymat yoki o'rta arifmetik 5 ga teng. Tushunarligimi? Mana masalan, yana bitta misol. Mana bizda, demak, quyidagicha tasodifiy miqdor berilgan bo'lsa, jadval berilgan bo'lsa, x sonimiz, deylik, masalan, 3 ga tengda, u necha marta miqdori? Nechta 3 dan bor? Demak, bizda 3 ta 3 bor, to'g'rimi? Mana shu hammasi bo'lib, mana bizda chastotasida, mana 3 soni 3 marta qaytarilyapti, 4 soni 1 marta qaytariladi, 5 soni 2 marta qaytariladi, 7 soni 1 marta qaytariladi, 10 soni 3 marta qaytariladi. Demak, hammasi bo'lib bizda, demak, hammasi bo'lib nechta sonlar bor? Demak, mana aytamiz, ko'ryapmiz, birinchisiga qaraymiz, 3 soni 3 marta qaytarilgan. 3 soni 3 marta qaytarilgan, demak, bittasi 3 bor, ikkita 3 bor, uchta 3 bor. Demak, 4 soni necha marta qaytarilyapti? 4 soni 1 marta qaytarilyapti, 4 soni chastotasi. 5 soni 2 marta qaytarilyapti. Demak, 5, 5 yozamiz. 7 soni 1 marta qaytarilar ekan. 10 soni bo'lsa 3 marta qaytarilar ekan. 10, 10, 10. Demak, hammasi bo'lib, mana mana shu tanlamamizni nechta son qatnashyapti? Nechta sonlar bor? Mana sanaymiz. Demak, bizda 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7, 8, 9, 10. Demak, hammasi bo'lib bizda 10 ta sonlar mavjud ekan. Demak, hammasi bo'lib 10 ta son mavjud ekan. Mana 8 emas, 3 bo'lishi kerak edi. Demak, hammasi bo'lib bizda 10 ta sonlar mavjud. Ana endi mana mashhur o'rta arifmetikini topish uchun, mana mashhur hammasini yig'indisini, demak, 10 ga bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? 3 hammasini qo'shib chiqishimiz kerak. Demak, 3 3 marta qo'shish bu 3 kere 3 degani. 3 kere 3 qo'shilgan 4 kere 1, qo'shilgan 5 kere 2, qo'shilgan 7 kere 1, qo'shilgan 10 kere 3. Taqsim, mana shu hammasini nechta sonlarga bo'lib chiqamiz? Demak, bizda 3 ta son bor, 1 ta 3 ta 3 bor, 1 ta 4 bor, 2 ta 5, 1 ta 7 va 3 ta 10. Demak, hammasi bo'lib 10 ta sonlar qatnashgan. Mana shu hammasini biz qo'shib, demak, 10 ga bo'ladigan bo'lsa, bizda 6 chiqadi. Demak, mana shu tanlama uchun, mana shu to'plam uchun bizning o'rta arifmetikimiz 6 ga teng ekan. Tushunarligimi? Mana masalan, bu nima degan? Bu degani, mana shu sonlarni o'rtacha biz 6 soni yordamida tasvirlashimiz mumkin bo'ladi. Tushunarligi? Ana endi tanlamaning kengligi degan tushunchamiz bor. Tanlamaning kengligi bu eng katta qiymatini, eng katta qiymatidan eng kichik qiymatini ayiradigan bo'lsa, biz mana shu tasodifiy miqdorni kengligini topgan bo'lamiz. Ya'ni tanlamaning kengligini topgan bo'lamiz. Masalan, bizda quyidagicha tanlama berilgan bo'lsa, unda 21 soni bor, 27, 22, 8, 9, 15, 19. Demak, eng katta qiymatini topamiz. Eng katta qiymati nechaga teng? Eng katta qiymati 27 ga teng, to'g'rimi? Ana endi eng kichik qiymatini topamiz. Eng kichik qiymati, ko'rib turmiz, 8 ga teng. 27 dan 8 ayiradigan bo'lsak, bizda mana shu tanlamamizning kengligi kelib chiqadi. Ya'ni eng kichik soni bilan eng kattasining orasidagi farq, ya'ni kengligi 19 ga teng bo'ladi. Agar qanchalik bu katta son bo'ladigan bo'lsa, shunchalik siyrak hisoblanadi. Bizning tanlamamiz siyrak hisoblanadi. Masalan, eng kichkina sonimiz 1 bo'ladigan bo'lsa va eng katta sonimiz million bo'ladigan bo'lsa, unda masalan 100 ming bo'ladigan bo'lsa, unda mana mashhur tanlamamizning kengligi, demak, 99999 hisoblanadi. Juda ham tarqoq hisoblanadi. Tushunarligimi? Demak, buni R harfi bilan belgilanamiz. Belgilaymiz, bu yana inglizchada range so'zidan olingan. Range, demak, bu bizning tanlamamizning kengligi hisoblanadi. Tushunarligimi? Hozir mana keyingi darsimizdan qaraymiz-da. Keyingi darsimizdan, menimcha,
Hozir ancha informatsiya bo'ldi. Hozir mana shu darsimizni to'xtatib turamiz-da, keyin darsimizda, demak, mana shu tushunchalarni davom ettiramiz. Demak, hozircha darsimiz tugadi, keyin dars ko'rishguncha xayr.